Birodar, hozir borki. Hozir borki. Shunday uraman. Sayfi? Sayfi. Pis meni aldagan ekansan, ha? Toshkentga olib boraman. Конечно, aldadim. Qayda ko'rgansan? Sen bir meni bez miya bo'lsang. Ey, asta asta, hozir boshimni olib ketaydi, ey. Ey, короче, tag'a. Menga qarangda. Menga qarangda. Menga qarangda. Meni eshiting, tushundingizmi? 28 ga kirdim. Qachon uylantirasiz, ha? Qachongacha yuraman man? Qishloqdan ho'kiz o'g'lab, charmanda bo'lib ketdik qishloqda, o'g'ribacha. Zanglab ketdim-ku. Niye? Ishladaman. Sayfi, tag'ajon. Turdim. Dimi sutga bo'lyaptimi? Bilmay qoldim, tag'ajon. Dimi sutga bo'lyaptimi? Bilmay qoldim, tag'ajon. Yaqinroq kel. Dimi sutga bo'lyaptimi? Alpomish, uylanishdan oldin sunnat bo'lish kerak. Xabaringiz bormi? Ha? Otangga tik boqma, iymoning saqla. Jiyansan, jiyanlik burchingni oqla. Nima qilasan? Sayfi shuncha gir gir qiladi hali. Chupron o'ynagan-ku. Saytar. Shu o'tir o'zi. Sunnat qilaman, tag'a. Mushukman, sunnat qilaman. 27 yoshgami? Farqi yo'q menga. Uylantirsangiz bo'ldi. Kelishdik. O'z, to'xta. Erkaklar uzish kerak. Qancha?